Mazkur reysni tashkil etishda ko'p sonli aholining talabi inobatga olindi va transport vazirligi hamda Uzbekistan Airports aksionerlik jamiyati tomonidan mavjud talab o'rganib chiqildi. Rossiyaning C7 aviakompaniyasi va Farg'ona xalqaro aeroporti mas'ullari tomonidan qatnovni haftaning har dushanba kunlari amalga oshirish belgilandi. Bu mazkur reysni qo'yish uchun biz albatta Sibir aviakompaniyasi bilan hamkorlikda ichki bozorda o'rganilganda Volgograd shahriga talab borligi aniqlandi. Shu munosabat bilan Sibir aviakompaniyasi bilan muzokaralar o'tkazib, shu shaharga yangi reys ochildi. Avvallari mazkur yo'nalishda uchuvchi fuqarolar havo yo'li orqali qariyb 6-7 soat vaqt va mablag' sarf qilgan bo'lsa, mazkur reysning tashkil etilishi oqibatida bor yo'g'i 3-5 soatda manzillarda bo'lishmoqda. Ikkita samolyotga chiqib borardik, nimaga? Volgogradga. Hozir bittada priyamay keldik. Narxlari ham ancha arzon. Hozirda Farg'ona xalqaro aeroportidan Rossiyaning boshqa shaharlariga aholi talab va ehtiyojidan kelib chiqqan holda to'g'ridan-to'g'ri qatnovlarni va yangi yo'nalishlarni joriy etish rejalashtirilgan.